bu holda kutib oldik bizni. Kayfiyat zo'r. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? To'y qachon qilamiz endi? Ha? Ha? Bahovoz niyati bormi uylanishni? Biz hajga ketyapmiz. Yo'q, qachonga? Shu 10 kun ichida katta hajga ketyapmiz. Ikkalamiz. Bahodirdan bo'ladi. Ha, yaxshi. Xullas, buni sensatsiya. Bahodir Jalolov 10 kundan keyin onalari bilan hajga xudo xolisa. Katta haj safari. O, qoyilligim. Hammamizga nasib qilsin. Rahmat. Shundan keyin borib kelayotgan qizlar charchab ketdim, qizlar ko'rsatdi. Nima deyapti? Chimchas yo'qmaydi. O'zi talab qo'ygani yo'qmi? Ne bu? Aytgandi, bitta qizi qo'lini ishlab ko'rmagan. Ha, mayli, xudo xolisa. Biz ham qidirib-qidirib kech bo'lsa ham uylandik. Zato yaxshi-yaxshi olamiz. Xudo xolisa. Hayotni bir marta yashaymanku. O'zimga yoqqaniga uylanay deyapman, mayli. Xudo to'ylarda xizmat qilish nasib qilsin. Ano, sensatsionniy xabarni eshitdik, Bahodir Jalolov. Nima? 10 kundan keyin hajga ketarkansizlar. Ha, inshaalloh. Xudo xolisa. Bunaqa eksklyuziv novosti faqat bizda. Da shun bolalar ham chiqing, xudo xolisa. Kimga nima qilsak? Xudo o'zi kuzatib olib, o'zi kutib olamiz. Ha, inshaalloh. Shundan keyin to'y, xudo xolisa. Ha, borib kelgan, xudo xolisa. Borib kelaylik. O'sha kabani oldida turib, yaxshi. Imonli, taqvodor, soliha, juft halol so'raydi-da. Allohim beradiki. IWBC kamarini ham sotasiz, xudo xolisa. Ha, inshaalloh. Bitta bittasini, to'rttasini so'rayapti, xudo xolisa. O'sha yerdan borib, avro kuchob kelamiz, inshaalloh. Hamma kuch ushladi-da. Hammamizga nasib qilsin. Keyingi boyga xudo xolisa kuch olamiz. Xudo xolisa. Keyingi boy hali noma'lummi? Yo'q, hali noma'lum. Rahmat.